xudo saqlasin bir itam hazar qiladigan darajadagi bir ko'chadagi bir tashlandiq narsaga o'xshagan bir fohishaga ilakishib qolib oilasini dada busini tashlab chiqib ketayotgan bolalar hop biz manga kelgani o'zi nechi necht nechi o'ntalab u bola emas dadasi kelyapti akasi kelyapti oilasi kelyapti eplab bo'lmayapti deyapti kelmagani yana qancha ekan qancha minglab ekan bunaqangi oilalar bunaqangi bolalar yana qayta aytaman ko'chadagi axlatdan battar darajadagi xor bo'lgan bir fohishaga ilakishib nikohli ayolini nikohli tug'ilgan bolasini farzandini ularni roziligini topsa keyin jannatga kiradigan ota onasini tashlab chiqib ketyapti bu endi juda katta berib qo'yish bu